İbn Sino'ning daholigi namoyon bo'lgan yana bir soha musiqa bo'lib, Alloma bir qator musiqiy risolalar yozgan. İbn Sino'ning musiqiy risolalari nafaqat musulmon sharqi, balki butun jahon musiqa madaniyati taraqqiyotiga g'oyat kuchli ta'sir ko'rsatgan. İbn Sino musiqani nazariy, falsafiy, estetik, psixologik tibbi jihatdan o'rgangan. İbn Sino ijodiyoti davomida avvalo Yunon olimlarini barcha o'sha Aristotel deysizmi, Evklid, Ptolemey bularni musiqaga bag'ishlangan barcha asarlarini o'rganib chiqadi va o'zidan oldingi Xorazmiy, Hindiy, Farobiyni musiqiy risolalarini juda ham yaqindan o'rganadi va ulardagi musiqani matematik uslubda tadqiq etilishi, musiqa nazariyasiga ko'proq e'tibor berilishi, bular haqida o'zini fikrini bildiradi va o'zini ta'limotida umuman bir boshqacha yondashishni boshlaydi. Bu aytadiki, bu nafaqat matematika musiqa, bu matematikadan tashqari bu sotsiologiya deydi. Bu estetika deydi, etika bu deydi, bu psixologiya deydi. Musiqa o'zi nima o'zi? Deb o'ziga o'zi savol bergan bo'lsa kerak. Musiqa bu insonga xizmat qiladigan bir Alloh tomonidan berilgan mo'jiza. Shuning uchun insonni eng yaxshi kunlarida xizmat qiladi. Orzularini amalga oshirish uchun turtki bo'ladi. Baxtli kunlarida oilaviy umuman xalqini eng shodona, xurram kunlarida xizmat qiluvchi bir vosita hisoblanadi. Bu bilan faqat musiqa shodlik uchun xizmat qiladi degan gap emas. Aksincha bu beshikdan toki tobutgacha bo'lgan jarayonda musiqa o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadigan bir xil aq deb aytiladimi? Musiqiy terapiya haqida yozgan Alloma u inson barkamolligi uchun g'oyat muhim ahamiyatga ega ekanligini tavsiflab bergan. 5ta asarda musiqa haqiqiy bir tadqiqot sifatida o'zining ifodasini topgani aytiladi. Shifo kitobida o'sha birinchi bo'lib o'zini ilmlar majmuasi deb aytiladi. Musiqiy ilmlarni yig'indisi deb aytadi. Bu risolaning nomi Javomi ilmi al-musiqa deb aytiladi. Ikkinchi bu Najot kitobida aytiladiki, Najot kitobida musiqa haqidagi masalalar xususida aytiladi. Bu kitobni nomi Muxtasar ilmi al-musiqa deb nomlanadi. Undan keyin Donishnoma kitobida juda ham bir 4-chi qismi alohida musiqaga bag'ishlangan. Bundan tashqari tib qonunlari kitoblarida murojaat etadi. Keyin ishq risolasi degan bir risolasi mavjud. İlk qadam, har bir narsaga ilk qadam bu ishq hisoblanadi. Buni asarlardan eng yirigi va eng mukammali mana shu tip qonunlari. Undan keyin Ashfo degan kitobi bor. Undan keyin Ashfoda yozdi Sino tabobatning sinoatin qaysi dardga, qaysi giyoh, qaysi davo ijobatin qo'ldan qo'lga o'tdi bu kitob. Dunyo bo'ylab yetdi kitob. Mashriq aro davruq solib, mag'ribga ham yetdi kitob. Mantiq bor buning ichida. Tibbiyot bor buning ichida. Falsafa bor buning ichida. Musiqa bor buning ichida. Matematika bor buning ichida. Bu asar afsuski bizdan o'zbekli tarjima qilinmagan. 22 jilddan iborat bu asar Turkiyada hozir tarjima qilindi. Litera nashriyoti bilan hozirgacha 12 ta asar tarjima qilinib nashr qilindi. Masalan, bitta musiqasi to'g'risida gapiradigan bo'lsak, Ibn Sinogacha musiqa bilan shug'ullangan odamlar uni nazariyasi bilan shug'ullangan. A Ibn Sino uni amaliyotga oshirdi. Qaysiki o'sha musiqa inson ruhiga ta'sir qilib, uni teranlikka olib kelishi,
onun kayfiyatını çok kılışı, onun ruhunu kurtarışı. Hılıp, ruhi keserliklerini davalaya başladı, öz vaktidir. Şunun için bir mülayetçimiz mümkün ki, bugünkü musiki terapiyanı asas solgan bu Abu Ali İbn Sino bo'ladi. Musiqi risolalarda İbn Sino inson yurak urishini musiqi ritmga qiyoslab, musiqa san'ati cholg'u chalinganida torlardan taraladigan ohanglar o'rtasidagi vaqt oraliqlari o'lchoviga oid ritm doiralari nisbatidagi tovushlar uyg'unligi bois mukammallik kasb etgani singari yurak urishi ham shunga monantir deb mushohada yurtgan. Ana shu risolalarda shu darajada tadqiq etadiki, musiqani tabiiy holatini asos qilib oladi. Ana shunda beshikdan boshlanishini aytadiki, bola beshikda tebralayotgan paytda ikkita jarayon kechadi deydi. Ikkita o'zi odatda sekingina tebratiladi, beshigini, ikkinchisi alla aytiladi. Ana shuni Ibn Sino o'zining kitobida ikkalasini ahamiyatini yozib beradi. O'zi butun dunyo u qaysi hayvonot olami bo'ladimi, u tabiat olami bo'ladimi, boshqa hammasi o'zining pulsiga ega bo'ladi. O'zining muayyan, bu ham bir ritmdek. Ana shu tebranishi o'zi ritm deb aytadi. Bu bolani tanasini rivojlanishini ta'minlab beradigan jarayon deb aytadi. Ikkinchisi alla ohang deb aytadi. Alla bu ruhiyatiga ta'sir etadi. Insonni tanasida qancha a'zo bo'ladigan bo'lsa, ruh ularga ruhiy oziqa beradi. Tanani qalqon sifatida xizmat qilishi uchun ta'minlab beradi. Ba'zi xalqlarda shu darajada bunga munosabat bo'lganki, agar o'sha shu jarayonni kechmagan, alla eshitmagan bola xulqi yaxshi bo'lmaydi dedi. Har bir cholg'uni alohida ta'riflagan Ibn Sino musiqiy asboblar tasnifini keltiradi. Ibn Sino deyarli o'zini davridagi barcha cholg'ularni ta'rifini keltiradi. U haqda bir baytlar ham yozib o'tib ketadi. Ud cholg'usiga, chang cholg'usiga, qonun cholg'usiga va o'sha paytda tanbur deb aytiladi. Uch xil tanburlar o'sha paytlarda bo'lgan, o'ziga xos masalan tanbur deb nomlangan, lekin ulari o'zlarini o'zi qiyofalari bo'lgan. Har bir cholg'uni ovoziga e'tibor beradi. Ovozi nima deydi? Bungacha bo'lgan olimlar musiqani matematik uslubda tadqiq etgan bo'lsa, Ibn Sino musiqani insonga ruhiy ta'siri haqida ko'proq fikr yuritadi. Ana shu ta'sirida har bir cholg'uni uni ovozini, tembrini qanday ekanligini buni keyinchalik Hazrat Alisher Navoiy ham Mahbubul Qulub kitoblarida keltirib o'tadilar. Har bir cholg'uni uni qanday insonga qanday ta'sirini. Ana shu nuqtai nazardan olib borilgan tadqiqotlari o'sha shifo kitoblarida o'z ifodasini topadi. Chunki ko'proq insonlarni davolashga qaratilgan. Hattoki aytiladiki, insonni haroratini tushirishda usul juda ham katta o'zini kuchiga ega va u o'zini ta'siriga ega. O'sha insonni qo'liga tomirga qarab turib, uni haroratlarini belgilab beradi. Ana shu haroratni tushirishda mana shu insonni qalbi urayotgan, har bir urganda insonni qalbida 4 ta udar bo'ladi. Lekin 7 ta jarayon kechadi. Agar e'tibor bersangiz, 7 ta jarayon bo'ladi. Bu vrachlar juda ham yaxshi biladi. Musiqadagi 7 ta nota bo'ladi. 7 ta jarayonni 7 ta rang bilan belgilaydi. Bu qaray, bu o'rganilmagan jarayon. Bu hech kim hali bunga qo'l urgan emas. Rostdan ham bundoq kamalakka qarasangiz, kamalakda nechta rangi bor? Kamalakda ifoda etilgan 7 ta rang bu tabiiy rang hisoblanadi. Bizni rang ixtiro etadigan o'sha 7 tadan kelib chiqib qolgan boring 50 deysizmi 100 ranglari anu qilingan, lekin qarang, insonning yuragida 7 xil tarannum etilar ekan, yuragidan o'zi 4 ta insonning klapani bor, 4 ta kardiogrammangizda shu narsa ko'rinadi, lekin 7 ta narsa chiqadi, har birini rangi bor deb aytiladi. Alloma musiqa sur'ati,
ritmi va tovushlar darajasi uyg'un kelgan va kelmaganligi kabi yurak urishi ham tartibli va tartibsiz bo'ladi. Yurak urishi singari musiqaga ham mutanosiblik xos bo'lishi zarur. Shundagina u uyg'unlik kasb etadi degan. Tovushni xususiyatiga erishish uchun dedi Ibn Sino. Fizik holatidan kelib chiqish kerak deb aytadi. Bunga kattaroq e'tibor berdi. Rostdan fizik holati endi bu yerda akustika degan narsa bor. Akustikadan keyin ohangga aylanadi. Tovushni o'zi tovush, lekin tovush munosabatlarida uni xususiyatlari paydo bo'ladi. Ohangdosh va ohangdosh bo'lmagan tovushlar munosabati deb aytiladi. O'zi musiqada tovushlarni ketma-ket ijro etilishi bor va bir paytda ijro etilish jarayonlari bor. Ibn Sinoni mana shu yondashishlari ko'proq ohangdosh bo'lgan tovushlarga e'tibori katta bo'ladi. Ohangdosh bo'lgan tovushlar etilik o'sha 9-asrda, 10-asrlardan paydo bo'lgan bo'lsa, o'sha musiqa nazariyasi. Eng ohangdosh tovushlar oktava, kvinta, kvartaga nisbatan berilgan bo'lsa, musiqa tilida. Buning ta'limotida tertsiya 3-ta tovush oralig'idagi interval ham ohangdosh tovush deb ilk bora Ibn Sino tomonidan e'tirof etiladi. Bir asar bitta tovush qator asosida ijro etiladi. Eng ko'p ohangdosh intervallarga ega bo'lgan maqom bu ushoq maqomi hisoblanadi. O'shaning uchun bizning xalqimiz rost maqomiga nisbatan, buzruk maqomiga nisbatan ushoqni ko'proq tinglashadi. Ushoqni yaqinroq anglashi osonroq bo'ladi bizning xalqimiz, chunki uni ichida ohangdosh tovushlarni munosabati sal ko'proq boshqalariga nisbatan. Musiqa bilan tibbiyot o'rtasidagi bog'liqlikni chuqur tahlil qilgan olim, musiqani nozik his etadigan shifokor yurak urishidagi misqolcha o'zgarishni ham darhol ilg'ay oladi deydi. Yurak urishini o'rganib, diagnostika borasida fikr yuritadi. Muza terapiya anchadan beri bu sharqda, g'arbda bu juda ham katta keng targ'ib etilgan. O'shanga aytish kerakki, musiqani tinglagan odam albatta bir narsa oladi. Faqat musiqa nima bo'lishi kerak? Toza bo'lishi kerak. Ana shu Ibn Sinoni konsonans degani bu toza. Haqiqiy toza, sof tovushlar, sof intervallar, sof garmoniyalar bo'lsa insonning qalbidagi har bir a'zo o'ziga tegishli bo'lgan dori darmonni oladi deb aytadi. Shuning uchun maqomlarni ijrosiga juda ham katta e'tibor berilgan. Unga ijodiyoti uchun ham eng mukammal asarlar tanlab olingan. Aytishadi 18-asrning 2-yarmiga kelib turib shashmaqom shakllangan, undan keyin maqom yaratilmaganmi deydi. Maqom yaratilgan. Maqom yaratilgan, alohida maqom, shashmaqomning ichidagi ham alohidalik bor, ham turg'unlik bor, turkumiylik bor. U bir-biriga bog'langan, bog'langan degani bir-biriga uyg'unlashib ketgan deydi. Uyg'unlashish jarayonlari bor. Shakl nuqtai nazardan, ohang nuqtai nazardan, bir-biridan rang olgan nuqtai nazardan, bir-birini rivojlantirish nuqtai nazardan, bu nazardan agar ijod etilgan bo'lsa, u maqom tizimiga kirishi mumkin. Agar bitta uzini olib, bir so'z bilan bir ohangni olib turib ijod etgan bo'lsangiz, u ikkita narsani ifoda etadi. Maqomda 7-ta narsa bir-birini qo'llab, bir-birini rivojiga xizmat qilishi kerak. O'shaning uchun Ibn Sino o'zining ta'limotini ichida so'z bilan musiqani ikkalasi uyg'un deb biladi. So'zdagi narsa ikkalasini birlashtiruvchi narsa bu vazn deb aytadi. Vazn, vazn so'zdagi vazn, ohangdagi vazn ikkalasida ham bor. Ana shu ikkalasi mutanosib deb aytiladi. Agar bir notiq o'zini gapini gapirib, agar bir nazm o'qisa uxlab qolaman degan odamlar ham darrov tekit topi uni quloq soladi. Agar u navo bilan o'qilsa, butun jon jahdini beradi bunga. Mana qayerdan kelib chiqadi. U hammasi bir ekanligini Ibn Sino o'zini ta'limotida buni gapirib ketadi. Ibn Sinoning musiqa va yurak urishi o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikka oid g'oyasi vaqt o'tib ko'plab shifokor va ijodkorlar tomonidan ilgari surilgan.
Allomadan keyin bu haqda birinchilardan bo'lib Leonardo da Vinci so'z ochgan. Tibbiy amaliyotga auskultatsiya usulini kiritib, tarixda qolgan fransiyalik shifokor Rene Laennec inson nafas olishida, yurak va qon tomirlarida muayyan bir musiqiy tuslarni aniqlab, hatto notalar yordamida arteriya qon tomirlarida turli xil patologik shovqinlarni aks ettirishga ham urinib ko'rgan. Keyinchalik bu bog'liqlikni elektrokardiogrammadagi yurak urishlari bilan 5 gorizontal qatordagi notalar yozilgan musiqiy kuyga qiyoslashgan. Musiqaning butun ta'sir kuchi ritmga asoslangan bo'lib, ritm hodisasi o'z o'lchovi, takrorlanishi jihatidan ma'lum ma'noda inson tomonidan vaqtni his etishni ta'minlaydi. Yevropada Ibn Sino ta'limotini olib borgan ustozlar aytadiki, ta'limoti sharq musiqasini o'sha paytda buyukligidan dalolat beradi dedi va bu albatta o'zini ta'sirini Yevropa musiqasiga o'tkazgan dedi. Nafaqat xalifat davlatlari orasida dedi, balki butun dunyoda o'sha paytda O'rta Osiyo olimlarini ilmlari e'tirof etilgan degan fikrni Bertels o'zining kitoblarida keltirib o'tadi. Bu o'z-o'zidan emas, bu albatta O'zbekiston olimlaridan biri Tamara Simonovna Vizga ham o'zini Dushanbeda Ibn Sinoning 1000 yilligiga bag'ishlab o'tkazilgan butun xalqaro simpoziumda bu fikrni yana bir e'tirof etib aytiladi. Dar haqiqat mana shu paytda O'rta Osiyo olimlarini tadqiqotlari olib borilgan ishlari va erishgan yutuqlari butun dunyo uchun bir ibrat sifatida shakllangan eng yuqori nuqtada bo'lgan va albatta g'arb musiqasiga o'zini juda ham katta ta'sirini o'tkazgan, o'sha garmoniyani shakllanishiga, deylik, tovushlar munosabatini yanada rivojlanish jarayonlariga o'z ta'sirini ko'rsatgan degan fikrlarni bayon etadilar. Ibn Sino o'z asarlarida cholg'ular navolari negizida inson ovozi yotishini aytadi. Allomaning musiqiy merosida ilmi iqo, ritmika ilmi alohida o'rin tutadi. Agar o'sha davrda Farobi tomonidan ut cholg'usi eng mukammal cholg'u sifatida olinib, musiqani tadqiq etishida asos bo'lgan bo'lsa, Ibn Sino uchun eng mukammal soz g'ijjak deb tan oladi. Negizida o'sha fikr, oldingi fikr, uni tabiiyligiga e'tibor berish kerak. G'ijjak ovozi inson ovoziga yaqinroq deb tasnif etadi. Rostdan ham g'ijjak tarannumini inson ovoziga juda ham yaqin ekanligini hozir hamma biladi va ijroda bu amaliyotda o'z ijobatini ko'rsatgan bir jarayon sifatida bizning xalqimiz juda ham yaxshi biladilar va yana bir Ibn Sinoni e'tirof etgan tomoni shundan iboratki, inson ovozini musiqiy cholg'ularni orasida eng mukammal cholg'u deb biladi. Birinchidan, dar haqiqat boshqa cholg'ular inson ovoziga taqlidan yaratilgan degan fikrni keltirib o'tadi. Inson ovozini qudratini, inson ovozini beradigan o'sha ta'sirini, badiiy imkoniyatlarini, estetik imkoniyatlarini nihoyatda yuqori ekanligini va dar haqiqat bu tabiatan ham yuqori ekanligini va cholg'uda shuni e'tirof etish uchun cholg'uvchi qanchalik harakat qilinishi ana shuni negizida insonning ovozi etalon sifatida turishini Ibn Sino o'zlarining asarlarida keltirib o'tadi. Ovozga nisbatan butun hayvonot olamini keltirib o'tadi. Hayvonot olamiga bir nazar soladigan bo'lsangiz, hayvonot olamida nimasha dahshatni ko'rsata oladigan ovozlar juda ko'p. Masalan, shu yo'lbarsni katta ovoz berayotganini yoki sherni ovoz berayotganini yoki boshqa hayvonlarni o'sha qo'rqinchda qochayotgan paytda berayotgan ovozini bir e'tibor bering. U ovozda o'sha nihoyatda katta to'lqin bilan aytiladigan, katta zabardastlik bilan anu qiladigan kuch bor. Bu tabiiy tovushlarning eng yuqori nuqtasi deb biladi. Agar e'tibor bersangiz, Yevropa opera san'atida hamma ariyalar eng yuqori nuqtada to'xtaydi. Maqomlarda esa u yana joyiga olib qo'yiladi bu narsa.
ehtiros, ehtiros sizni jumbushga keltirgan musiqiy ohanglar yuqori avjlarda siz qaysi holatga kelasiz? O'sha jumbushga keltirasiz. Maqomlarda sizni o'zingizni holatingizga olib keltirib qo'yadi. Operada o'sha nuqtada to'xtaydi. O'shaning uchun qaysi operadagi o'sha yirik ariyalarni bir tinglab ko'ring, sizni o'sha yuqori nuqtaga olib borib o'sha joyda to'xtatib qo'yib, dramatik holatda operada davom ettirishiga yo'l ochib beradi. Ha, musiqani alohida tinglaganda albatta siz undan juda ham katta oziqa olishingiz kerak. Lekin oxir-oqibat o'zingizni holatingizni to'xtatish kerak. Maqomlarda yana bitta jihati shundanki, sizni musiqaga olib kirib sizni hayajonga olib keltirib, turli tuyg'ularingizni uyg'otib, undan rohatlanib, undan juda ham katta oziqa olib, katta ehtiroslarga berib, katta avjlardan keyin sekin firovard qismida sizni o'zingizni holatingizga olib keltirib qo'yadi. Bu maqom san'atining eng buyuk ekanligidan dalolat beradi. An'anaga muvofiq Ibn Sino musiqiy nazariyani matematika tarkibiga kiritib, uni kompozitsiya yaratish maqsadida tovushlarning o'zaro uyg'unligini o'rganuvchi fan deb baholaydi. Shunga ko'ra, musiqani uyg'unlik, ya'ni intervallar va kuy kompozitsiyalari hamda ritmika musiqiy tovushlarning vaqtga doir nisbatiga ajratadi. Antik allomalarning mantiqshunoslikka oid ilmiy merosi, falsafa va tabiiy fanlarni mukammal o'zlashtirgan Ibn Sino matematika, fizika va san'atni bog'lovchi fan sanalgan musiqiy nazariyaning noyob usulini ishlab chiqadi. O'sha paytda maqom degan narsa bo'lmagan, iborani o'zi bo'lmagan, lekin maqomni yo'lida yaratilgan janrlar bo'lgan. Roh, masalan, qavl, nag'ma, bularning hammasi o'sha maqomgacha bo'lgan janrlar. Demak, bitta rohda deylik, daromad qismi bo'ladi, miyonxat qismi bo'ladi va ikkita avj bo'ladi. Nag'mada yana xuddi shunga o'xshagan o'zini qismlari bo'ladi. Bu o'sha paytdagi Farovining kitoblarida, undan keyingi Safiyuddin Urmaviyning kitoblarida, Ibn Zaylaning kitoblarida o'z ifodasini topgan. Bu haqda bizning olimlarimiz deylik, maqomdon ustoz Isoq Rajabov o'zlarini juda ham katta tadqiqotlarida buni keltirib o'tganlar, hattoki Donishnomani ham asosiy joylarini tahlil qilib nashr etgan maqolalari mavjud, boshqa deyarli barcha risolalarini ko'rsatgan. Undan keyin domlamiz Zokirjon Oripov mana shu sharq olimlarini yozgan risolalarini haqidagi ikkita uchta ensiklopedik asarlarida keltirib o'tadilar va ayniqsa ritmika haqidagi ta'limotini Abdumannon Nazarov, yirik o'zbek musiqashunos olimlaridan, maqomdon olimlaridan o'zini Ibn Sinoning ta'limotini bizga tarjima qilib yetkazgan bir olim sifatida yoki etilik yirik olim Otanazar Matyoqov o'zini juda ham ko'p risolalarida Ibn Sinoga murojaat qiladi. Hattoki Ibn Sino Farobiy ta'limotlarini o'quv jarayoni uchun moslangan og'zaki an'anadagi professional musiqa asoslariga kirish juda ham bir sodda qilib keltirib o'tgan joylari bor. Aslida Nizomov Donishnoma kitobini tarjima qilib nashr etgan. Musiqiy ritm va nutq o'rtasidagi bog'liqlikni belgilashda u mazkur hodisaning dialektik mohiyatini ochadi. So'z ifodaviyligida tabiiylik kasb etgan barcha narsa ritmik jihatdan ham, ya'ni musiqada ham tabiiy bo'ladi deb xulosa qiladi. Yana bir juda ham katta ta'limoti bu usul ta'limoti, ritmika deb aytiladi. O'sha davrda 3 ta katta yirik olim ritmga juda ham katta e'tibor beradilar. Bu Xorazmiy Mafotihul Ulum asarlarida, Farobiy o'zining musiqiy katta kitobida va Ibn Sino ritmika haqidagi ta'limotida ilmu iqo deb aytiladi. Bu ilmi iqo risolasini Abdumannon Nazarov musiqashunos olim tarjima qilib, o'zini bir tadqiqot sifatida doktorlik ishlarini yozganlar. Darhaqiqat o'sha paytda Xorazmiy ham, Ibn Sino ham, Farobiy ham o'zi davrini eng yirik usullarni keltiradi. Farobiyda 8 ta,
Xorazmiyda 7 ve İbn Sino'da 7 usulları uzun nom-nom keltiriladi. Bizde bir 17 usulni 17 Fitrat domda o'zlarining kitoblarida keltiradilar. Bu 20 asır bu. 9 asırda 7 usul beriladi. Hali bu usullar o'rganilmagan. O'sha usullarning 3-tasining nomini keltiraman bir-biriga bog'liq. Saqli avval deb aytiladi. Saqli miyona deb keltiradi. Saqli soniy deb qaytiriladi. Bizde bitta saql 24 takdan iborat. 24 takdan iborat saql usuli Shashmaqomda 24 takchi keladi. Xorazm maqomlarida turli ko'rinishlarda keladi. Biz agar uni hali tadqiq etmaganmiz, balki boshqa deb saqli avval o'sha butun saqlni bosh qismi deb bergan bo'lishi mumkin. Saqli miyona o'rta qismi va saqli soniy oxir xafif degan usullarni beriladi. Xafifi deylik hajaz deb beriladi. O'sha davrda yaratilgan uchala risoladagi usullarni bir-biriga solishtirgan holatimizda bir-biriga o'xshashlik jarayonlari mavjud bo'ladi. Ibn Sino musiqiy merosining eng muhim jihati shundaki, u o'zidan avval yashab o'tgan allomalar uchun noma'lum bo'lgan ilmiy muammolar yechimini topgan. U o'z oldiga musiqaning vujudga kelish sabablarini aniqlashni maqsad qilib qo'ygan. Mana 4 ta tovush bor fizik xususiyatda. Mana muayyan balandligi bor, uni davomiyligi bor, qattiqligi bor va tembri bor. Bundan tashqari yo'qmi? Ibn Sino aytadiki, harorat bor dedi. Ba'zi xonandalarning ovozi nihoyatda zo'r, juda ham qattiq baqiradi, lekin sovuq. Uni o'zi biladi, o'shaning uchun aytmaydi. Ijrochilar ham qo'y shu deydi. Tarovat bor. Ikkinchisi mung bor. Mung bu shunday narsaki, toshni ham eritib yuboradigan narsa. Ana shu hofizlarimizning qaysi birida mung ko'p bo'ladigan bo'lsa, mung ko'p bo'ladigan bo'lsa, xohlagan tinglovchingizni o'ziga qarata oladi. Keyin xirg'oyi bor. Xirg'oyi eng murakkab narsani ham oddiy qilib sizga tushuntiradigan narsa. Uni usta hofiz ijroni chiroyli joyida xirg'oyi qilib sizga yetkazadi. Qarangda, mana shu 3 ta narsa hech qayerda yozilmagan. Bu Ibn Sinodan kelib chiqadi. Keyin siz ham aytasiz, shunday musiqalarimiz shunchaki hech narsaga molik emas. Uni shakli ham yo'q. Unchalik tovush qatori ham yaxshi emas, lekin ohangida chiroylik sado bor, mungu bor, tarovati bor, sizga yoqadi. Ibn Sinoning musiqiy merosi qay darajada o'rganilgan? Birinchidan, Ibn Sinoni biz hali tushunib yetganimiz yo'q. Tarjima ham qilganimiz yo'q. Bir dona ham o'zbek tilida asarlarini mukammal tarjimasi yo'q. Tarjima bo'lmagandan keyin uni ta'limotini qattan biz bilamiz. Keyin tarjimonlarni deyarli 99.5% musiqaga kelganda, ha bu haqda ritm va ohang haqida gapirib o'tilgan degan so'zdan uyog'iga o'ta olmaydi. Ha biz musiqashunoslarimiz esa o'zlarining qo'llaridan kelgancha sekin tarjima qilyapti, lekin boshidan oxiriga tarjima qilish uchun ular ham hali tarjimon sifatida o'zlarining faoliyatlarini olib bormaganda. O'zi falsafiy qarash degani bir narsaga turli tomondan qarash deb aytiladi. Ibn Sinoni qarashlarini bir 6-7 xil tomonini aytgan bo'lsak, agar buni jamlab tagiga olib borsak, biz ham falsafasiga yetib boramiz. Biz hali Ibn Sinoni musiqadagi falsafiy qarashlarini tadqiq eta olganimizcha yo'q. Afsuski. Buni tan olib gapirish kerak. Bugungi kunda jahon musiqashunosligi oldida sohaga doir noyob tadqiqotlarni amalga oshirgan yetuk allomaning musiqiy merosini o'rganishdek sharafli vazifa turibdi.